Akamiz bilan ko'rishib qoldik. Akamiz kattalarda движение kirgan. Tushunmadim. Nima Aka, tushunmadi? shuncha odam bo'lsa ham yordam berolmaysizku hozir. Yoshingizni hurmati. O'rtoqlar, kaptar kerak bo'ladigan bo'lsa, alohida chuqurasida движение коллаборация qilib ko'raverish kerak. O'zbekiston Xusonbek Boynazarov! Omad finalda. To'rttami hamma? Ro'y aka, bosing. Man yoshligimda mahallada mani ustozim bo'lganlar bular. Boksdan o'rgatganlar. Ancha yil bo'lib ketdi uka. Ancha bo'lib ketdi. Ana bu yoqda ustozlar aytdi olib. Endi tanlov. Bitta narsa bor faqat. Bitta kaptar bersangiz bizga. Yaxshi kaptar bo'lsa yaxshi bo'ladi. Keling, olib o'tiring. Qarang, mana Shahzod kaptar bergan. Bo'ldi, bo'ldi, voy. So'ridan beradi. To'lqiniki. Menga berganday bo'lasiz, eng zo'rini bering. Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Aytyapti Bo'ronboy. Parvozlar oldinga. Bazamiz hamma biladi. Стойка. Xo'p. Молодец! Inshaalloh.